Assalomu alaykum. Xush kelibsiz mening YouTube kanalıma. Men sizlarga aytgan edim, men bugun sizlarga qizil piyozdan salat qilaman. Bu spesialni go'shtlar, shashliklar, jigarlar uchun. Men sizlarga hozir ko'rsataman, qanaq qilib men buni qilaman. Buni hozir 4 ta qizil suvan piyoz olamiz. Paprika, tuz, yarim pucuk petrushka bilan ukrop, yarim limonning sog'i. Mana biz hozir piyozimizni qizilini tonki-tonki kesamiz. Tonki-tonki bo'lsin. Mana oq piyoz bilan da qilsak bo'ladi. Bu bik go'zal keladi, bik tatli bo'ladi. Men bu piyozima uksus qo'ymayman. Men limon bilangina zapravit etaman da azgina qizil qalampirni qo'ydim i paprika qo'ydim. Mana shunaqa olamiz. Mana piyozimizni kesib bitirdik. Mana shunaqa mayda bo'lish kerak. Hozir qalampir, qizil qalampir bilan tuzimizni i paprikani qo'ydik. Hozir aralashtiramiz. Piyozni niq siqish kerak emas, sokin chiqarmasin. Mana shunaqa qilib sekin-sekin strukturasini buzmas uchun mana shunaqa qilamiz. Hozir ukropimizni qo'yamiz. Ukropni qo'ydik. Yarim pucuk oldim men. Yarim pucuk petrushkani oldim. Mana hozir qo'yib barin aralashtiramiz. Bu piyozning salati bilan jigar, go'sht, shashlik yesak bo'ladi. Bik go'zal tatli bo'ladi. Mana yarim limonni siqqan edik. Uning sokin qo'yib, azgina olib qo'yamiz. Soki bilan singsin uchun, soki singsin uchun. Mana menim salatim tayyor. Sizlarga men aytar edim, menim YouTube kanalim bor. YouTube kanalıma keling, retseptlarimni ko'ring. Mana men bugun sizga aytdim, pishirdim. Jigar minani ko'rsatdim videoda. Mening qirinda ana salatim chunda go'zal, barig'izga yaqimli ishtaha.